Auzu billahi minashaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alhamdulillah, Alloh taolaga hamd sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga durud salovatlar salomlar bo'lsin. Birinchi yordamlar xususida ozgina to'xtab o'tib ketamiz. Birinchi yordam. Tutqanoqqa beriladigan birinchi yordam ko'rsatilmaydigan. Qanday bo'ladi deyiladigan bo'lsa, mana yo'ldasiz, cho'ldasiz, bir mashinadasiz, birortasida tutqanoq tutib qoldi. Nima qilinadi desa, o'sha zahoti o'ng tomonga shunday yonboshlatib, kallasini o'ng tomonga shunday osiltirishligi bilan o'sha zahoti to'xtaydi. Tushuntirildimi? O'ng tomonga yonboshlatib, o'ng tomonga osiltirish bilan to'xtaydi. Endi keyingi holat. Keyingi holat. Xo'sh. Oyoq chiqdi, qo'l chiqdi, yiqildi, qattiq travma bo'ldi, yuramay qoldi. Bunday holatlarda shunday holat qilinadiki, bo'yin jigidan ikki tomondan soch tirilkasiga qarshi holatda dumg'azagacha tushiradi. Shunday tekis yotqizib turib, har bitta oyoq barmoqlari, pirjinalarni bir qator ko'rib chiqilib turib, o'sha yerlarda masalan, bu yerdan bo'ladigan bo'lsa, qo'lda olib kirib turib, bitta qayirib qo'yiladi ikki tomonni ham. Tushuntirildimi? Kuray tomonni ham olib kelib turib, bosib turib orqa tomonni, u qassilatishda uni to'g'ri narsa. Bitta bor qo'yiladi, bo'ldi. Qo'lam oyoqdikini ham xuddi shunday holat. Quymishdikini yerga qaratib yotkizdirib turib, ikkita ukol qiladiganda pasi bor-u, odamlar yashirinmasa. Deb bossa, oyoq ko'tariladi. Qaysi tomoni bo'lsa, yurmayotgan bo'lsa. Bostirib, bir bosadigan bo'lsa, chiriq ketib tushib qoladi. O'rnidan turib, yurgizib, yugurtirib yetilsa bo'laveradi. Tushuntirildimi? Bel qattiq ushlab qoldi. Nima qilinadi deyiladigan bo'lsa, qorin tomon. Bitta tomonda qan lesinsaga o'xshagan joyga shuni ushlab turib, o'sha ukol qiladigan joydan bittasi mahkam ushlaydi, oyoqdan ushlaydi. Pastdan qo'lidan tortib, bo'ynidan bir bosiladigan bo'lsa, qars etib joyga tushib qolaveradi. Tushuntirildimi? Yugurib ketilaveradi. Endi zaharlanishda birinchi yordam. To'rt kasallik asal deymiz. 2 litr suvga 2 tosh qoshiq asal, bitta, ikkita, uchta chinida tayyor qilinadi. Ya'ni 1.5 litr suvga tayyor qilinib turib, 6 qoshiq solinadi. Bitta bismillah bilan ichilinadi haligi narsa. Bitta bismillah bilan ichilingandan keyin 5 minutdan ko'ngil aynib tashlaydi. 5 minutdan keyin yana bitta 500 gramlik suvga yana 2 osh qoshiq asal aralashtirib, qaynab bilimliq bo'lgan suvga bir ishtiriladi, sistemani hammasini tozalaydi. 10 daqiqaning ichida har qanday botulizmdan chiqib ketadi. Endi undan tashqari insonda yurak ushlab qolyapti. Yuragi guppillab berib turibdi. Nima qilinadi deyiladigan bo'lsa, erkak kishi yo ayol kishi, ayol kishini ayol kishi, erkak kishini erkak kishi. Boshiga o'ng qo'lini qo'yib, bel tomoni asab sistema kirib ketgan joyga chap qo'lini qo'yib turib, la ilaha illalloh deb turishlik. 33-34 martaga bormasdan haligi narsa yurak normativ holatda ushlab oladi. Bolada istima chiqyapti. Istima chiqyapti, to'xtamayapti. Nima qilinadi? Birinchi yordam. Peshona bilan orqa miyani shuni ushlagan holatda la ilaha illalloh deb turishlik. Tushuntirildimi? Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning har bitta duosi qanday esa ma'nosi bitta. Ey insonlar, Robbisi shifo ber. Sen shifo bergusan. Seni shifoingdan o'zga shifo yo'qdi, yolg'iz shifoing bordi, u shifo aslo xastalik bermas. Tushuntirildimi? Endi yo'tal bo'lyapti, to'xtamayapti. Nima qilinadi? O'ng qo'li bilan bosh miyaga, tomog'i bilan tomog'iga chap, bosh miyaga o'ng qo'li, tomog'iga chap qo'lini ushlab turgan holatda la ilaha illalloh deb 33-40 martaga bormasdan, xudo xolasa, yo'tallar darrov paysal topadi. Tushuntirildimi? Istima ham hech qanchaga bormasdan tez fursatlarda tushadi. Istima ham tushadi. Endi davleniya bosim ko'tarilib ketdi. Nima qilinadi deyiladigan bo'lsa, birinchi yosin o'qilinsin. Keyin birinchi yordami o'ng qo'li bilan bosh miyaga, chap qo'li bilan orqa miyaga. Maytda shunaqa joyimiz bordi. Ya'ni butun sistemani bu yerda setka bor, olib ketir, shetni ushlab turish, sherdi, sherdinda shunaqa kasallik bo'lyapti, og'riq bo'lyapti, shu bo'lyapti degan ma'lumotlar miyaga ketadi, maytda og'riq ushlab qolinadi. Chap qo'li bilan yurdi ushlab turib, la ilaha illalloh 33-34 martaga bormasdan bosim o'sha zahoti tushadi. Tushuntirildimi? Endi ich ketdi bo'lyapti. Nima qilinadi desa, qaynab og'iz kuymaydigan holatdagi suvga asal solib turib ichilinadi. Birin-ketinlik. To'rtcha kasallik asal ichib oladigan bo'lsa, o'rnida to'xtatib qo'yadi. Tushuntirildimi? Ich qatib qolishli holatida bo'ladigan bo'lsa, birinchi yordam sovuq suv bilan asal ichadigan bo'lsa, yugurtirib oladi. Tushuntirildimi? Xo'sh. Hozirgi kunda insonlarda prostatit muammolari, prostatit qattiq ushlab qolindi. Prostatitni qayerga beradisa, mana qarang.
o'ng qo'la, o'ng qo'l, biqin, jigarni pastroqda degan sanchiq beradi. Tushuntirdimmi? O'sha prostatitdagi bo'layotgan buzilishlikni sanchig'i mana shu yerga beradi. Tushunmoqlar? Tushuntirdimmi? Mana shu yerda degan sanchiq beradi. Bitta beradi, qo'yib yuboradi. Shunaqa. Endi unday holatlarda asalni plyavka kiygan holatida qilib qo'yiladi. Qilib qo'yiladi. Oyoqlar bir qator vannalar qilinadi sirasi. Endi CD tutmay qoldi. Sovuqdan CD tutmay qoldi. Nima qilinadi deyiladigan bo'lsa, xuddi plyavka kiyadigan holatda edaqangi asalni polni chiroyli qilib surtiladi. Surtishdan oldin oyoq vannaga tushiriladi. Oyoq bu yergacha turdi 2 minut qaynoq suvda, issiq suvda, ha? Xolasa sirg'ilar qo'ysin, xolagan narsasini qo'ysin, bo'laveradi. Turdi. Tizzagacha turdi, unda tizzalab oldi, ha? 2 minut tizzagacha turdi, 5 minut belgacha turdi. 5 minut. 5 minutdan ham sal ko'proq tursa bo'ladi, 7 minut, 10 minutdan tursa bo'laveradi. Keyin tomoqqacha keladi. Mayga turganda mana ulardan issiqlik chiqib ketadi. Keyin bu yoqqa kelganda boshidan chiqib ketadi. Tushuntiradi, qatraq aralash bo'lib chiqib ketadi. Shu bilan shunday chiqilgandan keyin artinmaydi. Artimasdan butun sistemaga asal polni surtilib oladi, to oyog'i tayigacha. 2 minut tursa quriydi. Keyin yaxshi kiyadigan narsasi biror bir nima bilan o'ranib turib bitta tellanadi, xudo xolasa o'sha zahoti CD tutmay qolishligi ham ko'tarilib ketadi. Tushuntiraldimmi? Savollar bo'lsa beringlar birinchi yordamlar to'g'risida. Ko'z deymiz, ko'z og'riqlari qattiq bo'ladi, tish og'riqlari qattiq bo'ladi. Unda ham birinchi yordam la ilaha illalloh. Tushuntiraldimmi? O'ng qo'lingizda shunday ushlagan holatingizda la ilaha illalloh deb turing. 33-34 martaga bormasdan boladagi og'riqlar xudo xolasa qoladi. Tushuntiraldimmi? Bolalar kechasi bilan yig'lab chiqib qoladi-yu. Shunday holatlarda ham albatta o'ng qo'l bilan ushlagan holatda la ilaha illalloh aytib turiladi, xudo xolasa og'riqlar qoladi. Shuning uchun la ilaha illalloh eng skori, eng tez yordam la ilaha illalloh hisoblanadi. Tushuntiraldimmi? Bizda nima esa darro shayton odamlar hay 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 bo'lmaydi deydi. Nima o'lib qolyaptimi deydi. Nima la ilaha illalloh deb turibsan deydi. Aytma deydi. Qo'y deydi. Xuddi ular uchun boshqa narsa. Nimaga iymonsiz odamlar uchun la ilaha illalloh hech qanaqa nima qilmaydi-da. Lekin inson ekanmiz. Bu hayot dunyoda dinidan qat'iy nazar la ilaha illallohdan foydalansin. Biz aytgan rezultat, natijalarni hammasini oladi. Tushuntiraldimmi? Shuning uchun jannat kaliti la ilaha illalloh. Jannat eshigi la ilaha illalloh bilan. Qarang, bu la ilaha illalloh avvali ham yo'q, oxiri ham yo'q la ilaha illalloh. Bu hayot dunyoda mazza qilib har qanday kasalliklarda birinchi yordamda foydalaning, mazza qilib bu dunyoda ham, oxiratingizni ham chiroyli holatlarda xudo xolasi ikki dunyoingizni obod qilib oling. Tushuntirdimmi? Birinchi yordam la ilaha illalloh. Savollar bo'lsa beringlar, bo'lmasam yakun qilamiz. Tushunarli bo'ldimi? Yaxshi, savol bo'lmasa yakun. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.